Qo'ng'iroq qilib, qani 5 million pul so'raylikchi. O'rtoq, yaxshimisan? Ishlamasmiding? Ishlayman. Bitta voqea bo'lib qoldi hozir anaqa. G'alati bo'lib qoldi. Tinchlikmi, nima bo'ldi? 5 million kerak bo'lib qoldi-da hozir. 5 million срочно kerak bo'lib qoldi. O'shanga senda bormi, yo'qmi deb telefon qilyaptim. Tinchlikmi o'zi? Ha, tinchlik ozgina. Bor. Bor, bor. Olib borib olib ketsam bo'ladimi? Yo'q, qayerdasan, o'zim olib borib beraman, o'rtoq. Do'stim, Tinchlikmi, nima bo'ldi? Ya, hammasi joyida, jonli efirda edim hozir. Seni sinab ko'rmoqchi edim hozir. Hamma sani ovozingni eshityapti. Rahmat, boringga shukur. Boshingga g'am solganda soya, topgan moling qilmas himoya. Omad ketsa yuz burmaydigan bir chin do'sting bo'lsa kifoya. Molingga emas, oringga sherik, ham yo'g'ingga boringga sherik. Umr bo'yi sen bilan tirik bir chin do'sting bo'lsa kifoya. Faqat nafsi borlardan ko'ra, dilmas tili bollardan ko'ra, mingta yolg'on yorlardan ko'ra bir chin do'sting bo'lsa kifoya. Do'stim, bu she'rim sen uchun. Boringga shukur. Ey do'st, ey do'st, boringga shukur, do'st borliging yaxshi.